Xabaringiz bor, joriy yilning 21 fevralidan 30 aprel sanasiga qadar Ipak yo'li aktsiyadorlik innovatsion tijorat banki tomonidan 2018 FIFA World Cup futbol bo'yicha chempionatiga Visa International bilan birga aksiyasini o'tkazdi. Mazkur aksiyada bank filiallarida ochilgan barcha turdagi Visa kartalari egalari qatnashish imkoniyatiga ega bo'lishdi. 5 may kuni telekanalimiz orqali to'g'ridan-to'g'ri uzatilgan jonli efirda bosh sovrin FIFA 2018 ga ikkita yo'llanma egalari aniqlandi. Ipak yo'li bank tomonidan o'tkazilgan mazkur aksiya futbol ishqibozlari uchun jahon chempionatiga yo'llanmani qo'lga kiritishga yaxshi imkoniyat bo'ldi desak adashmagan bo'lamiz. Qayd etish joiz, aksiyada ishtirok etishni istovchilarga asosiy shart sifatida bank tizimida ochilgan Visa kartalari orqali 100 AQSh dollaridan kam bo'lmagan miqdorda xaridni amalga oshirish belgilangan edi. Aksiya davomida ushbu shartni bajargan 4000 dan ortiq foydalanuvchilar orasidan random.org maxsus dasturiy ta'minot orqali tasodifiy tanlov asosida 16 nafar omadli bank mijozi tanlab olindi. Barcha jarayonlarni nufuzli hakamlar hay'ati nazorat qilib borishdi va nihoyat barcha kutgan daqiqalar keldi va finalchilarning raqamlari maxsus lototronda o'ynaldi. G'oliblarni ko'ngillilar aniqlab berishdi. Noodatiy kechgan lotereya futbol chempionati kabi o'tkazildi. Ya'ni avval chorak final va yarim finalchilar o'yindan chiqarildi. Shundan so'ng finalchilarni O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi vazifasini vaqtinchalik bajaruvchi Timur Kapadze aniqlab berdi. Hay'at raisi Azamat Abduraimov esa final g'olibi nomini e'lon qildi. Super yutuq jahon chempionatiga 2 kishi yo'llanma Anna Chernyshevskayaga nasib etdi. Я обладательница поездки на чемпионат мира от банка Ipak Yo'li. Очень интересно прошел вот эта вот акция. Мне очень понравилось. Акция juda ham qiziqarli o'tdi va menga manzur bo'ldi. Odatda g'oliblarni birinchi aniqlashar edi. Bu yerda buni teskarisi bo'ldi. Ishtirokchilar birin-ketin chiqarib yuborildi va oxirida finalchi aniqlandi. Bir tomondan ayol kishining g'olib bo'lgani va albatta uning futbolni yaxshi ko'rishi quvonarli holat. Ushbu aksiyani muvaffaqiyatli o'tkazgan Ipak yo'li bankini yana bir bor tabriklayman. Как видите, прошло все удачно, все прозрачно, как говорится. Ko'rib turganingizdek, barchasi ochiqlikda va muvaffaqiyatli o'tdi. Barcha jarayonlar hakamlar nazoratida bo'ldi. O'ylaymizki, finalda g'olib bo'lgan ayol futbolni yaxshi ko'radi va jahon chempionatidan zavqlanadi. Afsuski, g'olib bo'lgan Anna Chernyshevskaya tadbirda ishtirok etmadi. Shunday bo'lsa-da, uni tabriklayman. O'ylaymanki, u ushbu jarayonlarni jonli efirda kuzatgani va quvonch ichiga sig'magan. Ushbu aksiya bank va mijozni yaqinlashtirish uchun tashkil etildi. Nima uchun aynan futbol deydigan bo'lsak, chunki futbol mijozlarga ancha yaqin sport turi. O'ylaymizki, mijozlarimiz bundan mamnun bo'lishdi. Kelgusida yana shunday aksiyalarni o'tkazish rejalarimiz bor. Eslatib o'tamiz, lotereyada 2-chi, 3-chi va 4-chi o'rinni egallagan ishtirokchilar Adidas do'konida xaridni amalga oshirish uchun maxsus sertifikatlarga ega bo'lishdi. Barcha qolgan finalchilarga esa Ipak yo'li bank tomonidan tayyorlangan maxsus sovg'alar topshiriladi. Tadbir davomida Ipak yo'li bank tomonidan Facebook ijtimoiy tarmog'ida o'tkazilgan tanlov ishtirokchilari ham taqdirlandi. Ularga ham bankning maxsus qimmatbaho sovg'alari topshirildi.